Assalomu alaykum. Bizni kuzatib borayotgan akalar, ukalar, do'stlar. Endi o'tgan safargi ko'rsatuvimizning davomi. Bugun mana 7-chi iyun bo'ladigan bo'lsa, 7-chi iyunda bitta videoni olib, bu ikkinchi videoni olyapmiz. Bu ikkinchi rolik. Bu ikkinchi rolikni olishimizdan maqsad oldingisi kasallikni ko'rsatdik, unga sepilgan dorini nomini aytdik, dozalarini aytdik. Endi undan keyingi beriladigan dori haqida ma'lumot berish uchun shu kunni o'zida ikkinchi dorini tayyorlaymiz. U oldingi sepgan dorimizni 3 kun oldin sepgandik, faqat bugun ko'rsatyapmiz sizlarga o'sha effekti qilganini, kasallik to'xtaganini bildirish maqsadida. Endi bu dori kantarni kesasana, o'sha redamingolni qo'shib borsa bo'lardi. Lekin oldin kasalligi to'xtatib turib, tana yerdan ozuqani olishni boshlaganda, bargidan ozuqani olishni boshlaganda buni sepsangiz foydasi yana ham yaxshiroq bo'ladi. Bu yantarni kislota, mana bu ko'rib turganingizdek, o'ng tarafdagisi yantarni kislota bu bargi yashnashiga va o'sha o'suvi tezlashishiga juda samarali dori. Borni kislota esa hosilga kirishga, tana hosilga ko'proq hosil berishga juda samarali sabab bo'ladigan dorilar bular. Bular endi qanday tayyorlanadi? Mana bunday o'sha bir yaqin suvga yantarni kislotani solib qo'yamiz. Mana hozir mana 2 litrli bochkaga men dori tayyorlayapman. O'tgan safargi bu nimadan redamil bo'ldan qolganda suv rangi shunday bo'lib turibdi. Hozir boshqa dori qo'shgan bo'lishlari mumkin deb o'ylaysizlar. Bu redamin yo'lda qolgan dorini tekib yubormadim. Ozgina bir qancha gidetta bir paqirchaq qolgan tagida bu chandagida shu dori shu rangini kirgizdi suvi. Endi mana yantarni kislotani ko'rib turganingizdek ichi ko'rinmas ekan, mana hozir solamiz. Mana bu shakarga o'xshagan dori, mana tuzga o'xshagan desa ham bo'laveradi. Mana o'tgan safargi joyimizni aytganimizdek, mana hali shu bog' erib ketmadi. Suv ariq suvligiga mana qoshiqda turibdi. Bu ozgina deyarli bir 5 minut, 10 minutcha tursa suvda erib ketadi. Keyin sepsa yaxshi bo'ladi. Bochkaga qo'shmasdan mana shunday holatda oldin tayyorlab olinglar. Yantarni kislotani albatta. Borni kislota erib yuradi-yu, mana yantarni kislota sal bochkantaga cho'kib qolishi mumkin. Bunga bornini ham qo'shib qo'yamiz. Yaxshiroq aralashish maqsadida. Borni kislota bu sodaga o'xshagan dori. Sodaga o'xshaydi ko'rinishi, dori deyapti sudani. Ko'rinishi sodaga o'xshaydi, oddiy non sodaga. Buni albatta Buni albatta shu kasallikga oldin dori sepgandan keyingina sepishlarni tavsiya qilaman. Chunki tana kasalligi bilan kurashayotgan paytda ozuqa berishlik bu to'g'ri bo'lmaydi. Ozuqani hammasini o'ziga olmaydi. Kasallikdan to'xtagandan keyin beriladigan bo'lsa, xuddiki bir inson kasal bo'lib turganda bir taom bersangiz yegisi kelmaganday, kasallik to'xtaganda esa ishtahasi ochilganday gap. Bu ham shu dehqonchilik insonga deyarli ishi kasallik deyarli o'xshash holatlar ham o'xshash. Endi ashinga o'xshatib ish qilgan yaxshi bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek dorilarimizni tayyorlab qo'ydik. Endi bunga hozir pomidorlarga ozgina mana iyun oyida bir 2-3 joyda, mana iyun oyining bugun 7-si bo'lgan bo'lsa 2-3 joyda qurt paydo bo'lib qopti, buni ko'rdik. Endi bunga qarshi ozgina bir dori bor, uni olib kelay. Bu dorilar men endi 150 litrga
Təyirləb sip samxan bulardım. Yəni 2 litr yatayla çömültürüb sipşim asadda. 2 litr su təyirləyibmən. Yəni həm effektivni bulsun. Mənə bu doğru mənə görüb duruyanlardır. Gaucho bu Xitay doğrusu. Bu şu ildiz qurtlar gəhəm. Kəpələklər gəhəm. Hatta ki mənə bunda qunguzlar gəhəm. Şu mənə bunda qurtlar gəhəm. Gəhəm gəhəm səmələm doğru. Kərçikəyə, buğdayə, pəxtəyə, həmə hər qəndəyə şu meyvələrə sepsib oladı. Həməsini oladı. Bunu hazır min, indi şey tərki, nəmədə hazırda qurt payda abıqənlik üçün, bunu hazır. On mənə şirəgədə qazıb qoyubdu, bu şirəniyəm oladı, qurtdayım oladı. Fəqat bu ürgəm çikinənə olamaydı. Ürgəm çikinəyə virtumik digən bir doğru bor, indi dozası. Özbekistonik salpasroq, Xitoyniki, yana boshqa davlatlarniki bor, Shvetsiyaniki, o'shalar yaxshi. Buni 10 litrga bir qoshiqdan qo'shiladi. Qurtga, o'shanda 10 litrga bir qoshiqdan qo'shsangiz, qurtga juda shiraga juda foydasi kuchli bo'ladi. Qurtga men sinab ko'rganman, dozasini kamaytirib ham ko'rganman. 20 litrga bir osh qoshiqdan qo'shganimda ham qurtdi samarali natija bergan. Bunda faqat yesagina o'ladi. Bu sistemik dori emas, umumiy shakllab tarkibida turmaydi. O'simlik tanasida bu faqat yesagina qurt o'ladi shu 3 kun ichida. Shunaqa. Ammo bu arzonroq tushadi mana shu dorini sepishda arzonroq tushadi. Endi mana bu dorilarni har kuni yoki har hafta sepish shart emas. Bir oyda o'rtacha 2 marta sepishlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Hech bo'lmaganda bir oyda bir marta sepib turishlik kerak. Ayniqsa mana bunday kasallik tushgandan keyin tezda mana shu dorini orqasidan berib yuborishlik kerak. Endi men pichin apparatchida sepsam ham bularni dorini u apparatda sepishlik ozgina qiyinchilik tug'diradi. Sababi ko'p vaqt oladi kichkina apparatda sepishlik. Mana bunday shlankaga men mana bunday nasos ulab turib mana bunday o'zini maxsus dori sepadigan narsalari bor, o'sha shlankaga ulab qo'yiladi buni. Hozir shlankadan arada suv tortayotganim uchun buni chiqarib bu yoqqa olib qo'ydim. Buni shu bossangiz hatto u 4 metr 5 metrga tepaga chiqarib bergan narsalar ham bor, yoyib sepib berganlar ham bor. Buni ham ko'rsataman hali. Ana shunday moslamalar qilib sepsangiz ishingiz osonroq bo'ladi. Aradan suv tortyapti endi hozir mana bochkaga ko'rib turganingizdek. Ozmon dori erib olsa, mana bu dori tayyorlangan dorilar erib olsa, mana tagida cho'kib turibdi. Bu dorilar 10-15 minutda eriydi. Kutsak ozgina. Endi mana bu dorini qo'shib yuboramiz. Yana bir narsani aytib o'tay. Bu dorilar narxi juda ham qimmat emas. Sepsa bo'ladi, olsa bo'ladi. O'simliklarni himoya qilish do'konlarida bo'ladi. 7000 so'mdan turadi bir pachkasi. Mana bu dorini bir pachkasi 18000 so'm, 20000 so'm turadi. Shu 100 grammlik bo'ladi. Biz hozir buni hammasini orqalarida nimalari bor, dozalari bor. Shu dozasiga qarab turib qo'shaveramiz. Endi mana kartochkalarga 1 tonnagacha 150 gram ishlatish mumkin ekan. Xo'p, mana bunday uzunligi bo'ladigan bo'lsa 5 kilogrammgacha rasxat olish mumkin ekan. 1 tonna suvga ozgina qo'shdim. Hozir darshi mana qo'shamiz. Men hozir mana shu 100 grammni 200 litr suvga tayyorlab tashlayapman. Hozir qo'yib qo'ydim anchasini. Qo'shib sanab aytaman desam, bo'lmadi. 100 grammni qo'shaverdim. Xo'p, mana bunday holatda bo'ladi. 200 litrga 100 gram qo'ssangiz yaxshi bo'ladi. Bu ham menda bir 15 kunda bir sepib tursangiz bo'ladi. Qurtdan har kun tushavermaydi. Mana bunday aralashtirib turish kerak uni. Dorilar tezroq erish uchun.
5000 ton bunu tatlı aylan tutturuyor zengin. Az ne? Tındırlar doğru mu? Az ne tındırlayan zengin? Şu koyan doğruların çöküş çöküşüne hesap yollayın. İçinde kop gitken doğrular çökü bugün zengin. Bocuya kuysa yok ki aparatın gibi kuysanız böyle böyle. Bunu kişkin aparatta kurup durgenin gizlik ben kendim içinde doğru kop gitti. Bunu kichkina apparatda sepadigan bo'lsangiz, o'zi hammasini 1 litr suvga tayyorlab olasiz. Hammasini 1 litr suvga tayyorlab olganingizdan keyin 20 litrga 100 gramdan qo'shasiz. Hammasini bitta tayyorlab olsangiz bo'laveradi. 20 litr 100 gramdan bo'lib-bo'lib qo'shaverasiz. Agar sizning apparatingiz 20 litrli bo'ladigan bo'lsa, agar 10 litrli bo'ladigan bo'lsa, 50 gram. Şimdi bana suyu aralaştırıp masraftan masrafı tutturamız. Su rengi uzun biraz aralaştırıp. Bu galchuk degan dorini dozasini ko'paytirsangiz hech ziyon yo'q. Foydasi borki, uni ziyoni yo'q. Unga vertumik degan dorini qo'shiladigan bo'lsangiz, o'rgamchikini ham oladi, ammo vertumik degan dori bargini orqa tarafidan sepiladi, bargi telefonimni quvvat o'lyapti.